assalomu alaykum va rahmatullah. Sizlar biz kanalimizni kuzatib turganlar, bugun shu baraka bo'lgan sotilgan mashinalar narxini ko'rsatamiz. Kim mana shu bozorga chiqmagan bo'lsa, bozordagi narxlarni bemalol ko'rib olib bilib olsa bo'laveradi. Masalan, mana 2024 3-chi pozitsiya Gentra'mız, ikkita 15200 dan qo'yilganida bular sotildi. Bittasi 14700 ga, bittasi 14800 ga. Mana Cobalt 4-chi pozitsiya 2020 yil 10500 ga qo'yilganida 10100 ga baraka bo'ldi. Bemalol shunaqa qilib kanalimizga qo'yganlarni telefon qilib so'rab surishtirib bemalol kelishib olsa bo'lar ekan. Bular mana shu kelishilgan mashinalar, baraka bo'lgan hammasi. Ma'lumiy bir pozitsiyasi 10800 ga qo'yilgan, 5000 bersa variant bo'lish kerak edi, bu 6000 berib 6000 ga variant bo'lgan. Damas 2023 yili, xo'p, 8800 ga qo'yilgan edi, 8600 ga baraka bo'ldi. 23 yili yaxshi Damas. Bu ham Cobalt 4-chi pozitsiya avtomatida 13600 ga qo'yilgan bu ham. Hozir 13300 ga baraka bo'lgan. 2024 yili yangi avtomat. Normalni. Damas, xo'p, 8,5 mingga qo'yilgan edi, 7700 ga baraka bo'lgan. 2022 yili zo'r bo'lgan ekan, lekin oldindan 4500 bor degan edi, lekin narxi bo'lib ketibdi bu ham. Bu Nexia 3-imiz 4-chi pozitsiya avtomatida 11000 ga qo'yilgan, 10700 ga baraka bo'ldi azizlar. Juda zo'r kesib, lekin avtomat 22 yil. Nexia 2-imiz konditsionerlik 6000 ga qo'yilgan edi 2009 yili. 5450 ga baraka bo'lgan. Mashinadan ancha narx tushib ketdi Nexia 2-lar. Legenda deganlar qopdi. Matiz 4200 ga qo'yilgan 2013 yil. 3700 ga baraka bo'ldi. Kelasgasi bozorda boradi azizlar. Bozordagi narxlarni bilib olsanglar bo'laveradi mana shunaqa qilib. Gentry 2015 yili 9000 ga qo'yilganda 8700 ga baraka bo'ldi. Zo'r narx bo'lgan ekan. Azizlar, bizning kanalimizni kuzatib like bosib qo'yasizlar.